Qo'llarim ilk bora qonga botgan bo'lsa-da, ammo yuragimda qo'rquv yo'q edi. Xayollarimda esa bu bir tush edi xolos. Aslida esa bir insonning umrini xazon qilib qo'ygandim. Uning ham uyida kimlardir kutayotgani xayolimga ham kelmas edi. Ketdi. Qayerga ketdi? Nima yuzingiz oqarib ketdi? Charchadim. Azam ham yo'qdi. Qo'shib kiyit qiradir u. Men sallarni o'ldirib turaman, yo'q qildirib turaman, kimdandir olib kelaman, bratvalarim bor, bilmayman. Qarormi? Ha, o'sha kiygan shoqin turadi-ku, kimsa ishi o'ytirgan vaqtda o'sha bo'ldi. Bilmayman qayerga ketdi. Qanun invalid. Yo'q, kasaga jo'natdim, biri haligidek emas. Yo'l ko'rsatdim, ketdi. Kaltı verirsin. Burada yatadı. Sana kalan işlerdi mi? Numa bala bakıyorum. Soçin mi olsa mı lan soçin? Akıl kıradı. Numa tıklasın yaparsan ben sana. Uzun var kim bilen canza kıladı ya. Ama ben bilgisi yok. İnsan o invalid yattı. Uyudum kitle yedim. Bizim karoç bilmiyorum kaçan kıladı. Naçanlık ki. Ana o kıldır naçanlık ki sen kim? Bırmadığın kit. Doston yosh bola edi. Unga bunday narsalarni aytish xavfli deb o'yladim. Ammo yonimda hozir hech bilmasa, shaxsot bo'lishini xohlardim. Xo'jayinga esa bu xonalarimni tayyor qilib qo'ygandim. Chunki xo'jayinning eng ishonchli odami yolg'izgina o'zim edim. Eh, singlim, sizga nima zarur edi? Bu yoq yurtlarga kelib. Ko'rinibsiz-ku mana ahvolda. Kimga ishonib keldingiz o'zi bu yoqqa? Men bitta tanishim orqali kelganman bu yerga. Ichcha so'radimiz, qayin bo'lib qolgan. Ichcha oilamga yordam beradi deb kelganman, bitta kelsam, fohishalikka qo'shib qo'yishdi. Etdan qochib chiqib ketdim. Biroz qiynaldim, dokumentlarimni olib qo'ydi. Keyin chiqib ketdi. Men esa dokument surati dokumentimni o'zidan olib kirib ketdi. Endi hozir nima qilishni ham bilmayapman. Kimlar bilan kelgansiz? Bu yoqda sheriklaringiz bormi yo bir o'zingiz olib keldingiz o'shanday O'zbekistondan joydan? Yo'q, biz 5-6 qiz bo'lib kelganmiz. Ha, hozir men tushunishimcha sizga u taklif qilgan ish yoqmagan, siz qochib chiqqansiz. Yo'q, shunday. Bizga magazinga bosh olish kerak. O'zbekistonga Hozir boradigan joyingiz bormi qatiyam sizda? Boradigan joyim yo'q, bitta tanishlarim bor. O'zimni yordam bermoqchiman sizga, lekin hozir birinchi qadamdan so'rab ko'rish kerak. O'zimiz ham yo'q kelganim yo'q. Qadam bergan joyga turamiz. Iloji bo'lsa yuraman bilan. So'rab ko'ramiz. Mabodo, xo'p deb bo'lsa sizga ham yaxshi, biz ham qo'ldan kelgancha yordam qilamiz. Siz siqilmay, bunaqa yurtda biz bormiz, mana qarab turmaymiz. Dokumentsiz kimda sizga? Siz siqilmay, iloji boricha harakat qilamiz, dokumentingizni ham hal qilishga. Yuri uyga borgandan bemalolga aytib eshitamiz. Siz ham mana yuklamasini yemagan turadi. Shahzod ichkaridan o'zi bilan olib chiqqan qiz Ma'suma va sipo ko'ringani bilan negadir ko'nglim g'ash edi. To'g'risini aytganimda yoqmagandi bu ishi. Ammo qaytganda xursandligim uchun ham gapirmagandim. Dengizchilarning bir naqlini juda yoqtirardim.
Uzoq yo'lga chiqqan kemachilar hech qachon ayollarni birga olib chiqishmasdi. Islom! Do'stlar! Ahojayet! Ahojayet! Makelar! Nima so'qin? Ye, san tiriksan? Qayerda yuribsan? Masal qochib ketsan deb o'ylayman. Yo'q, qochaman, dorga chiqdim. Dorga 2 kun o'tib ketdim. Amelizam ushlab ketdi. Doktorlar o'zim kelmagansiz. 2 kun yotib kelaman. Ahvolni qarang. Shu ahvolga mezaman 2 kun yotib kelaman. Bu kim? Tarixi uzun. Xo'sh, o'zimizni zimlaga keldim. Hay. Mezaxonaga. Beodiam. Qalab sulab chaqirganlar. Hay. Dokumentlarni olib qo'yib sotib olishgan. Nima qo'yishgan? Dokumentlarni olib o'zini sotib olishgan. Ha. Qiz keyin joniga tekkani qochgan. Ha. Vizada ushlagan xuddi menda borsam o'tiribdilar. 2 kun kutdik. Ha. Pul so'radi, pulimiz yo'q. Oxiri majbur ikkalamizdan qo'yib yubordi. Bu qizdan so'rasam boradigan joyim yo'q deydi. Rais qulay ekan. Bu qiz to'g'risin aytsam o'zi magazinga ishlaysan deb chaqirib, ha. Majburlab fohishalikka undashgan. Aytib berishi bo'yicha. Ha. Keyin o'zimni joniga tekkandan qochdim deydi. Dokumentim yo'q, ko'chaga yura olmaganimdan o'zi bechora bolalar olib ketgan buni. Sizni yoningizga olib kelam, hech bo'lmasa vaqtincha ish topgunimizchami yo o'zim tikilab o'rguncha vagonchigimizdanmi, o'zimiz turgan dachadanmi joy ajratib beramiz. Sheriklari bor ekan, ularni ham qiynalgan deydi. Sizlar qaysi kallang bilan bu qizni bu yoqqa olib kelding? Bu yerda qiz bola qilayotgan ish bormi o'zing? Uyda turing, O'zbekistonda buni turg'izimni ham yurtimda qaray yo'lga tashlab qo'yamanmi xo'jayin? Siz o'ylayapsizmi shuni? Sen ham qayerdansiz? Qochib ketdi, menda milisalar dokument so'rashdi, bera olmadi. Endi o'zi borgan joyim yo'q. Nima qilamiz, Shavqo? O'zimni ham boshim qotdi, hozir kech ham tushdi o'zi. Dachaga borgancha ham bilmadim. Shu yoqdan joy taxlab berayman. Вечно boshimga problema orttirasizlar, вечно. Короче, Shahzod kunam kech bo'lib qopti. Sen bo'lmasan bugun shu singilchani olib, dachaga yurmanglar. O'zi kechga qolib ketasizlar. Ishxonada qolinglar, ikkilashib. Men ertalab singlim kelamanda, sizga nima ish qilish kerakligingizni hammasini o'rgataman, qayman? Tushundingizmi? Sen ham tushunding ham? Xo'sh, ha, aytgancha, 2 kun yo'q bo'lib ketganing oyligingni olib. Xo'jayin, men sizga biroy taklif qilib bermasam oyligingizni nima qiladi deganim yo'q-ku? Shu mana. Hazir, hazir. Endi 2 kun kelishtirib olaman. To'g'ri gapiz. Kelishtirib olaman. Men o'zimni o'zim bo'lgan qarang, do'stlarim, do'stlarga tavsiya nima kerak? Kelishtiramiz qay, bugun qolsak beray, ikki kun narsamiz yo'q. Nima qilaylik? Qancha beray? Beray qaram. Hammasini bersangiz, bilamiz. Ismini qo'ymaydim. Ayo, men odamga magan ismini qo'ymayman. Beraveray. Yo, nech pul kerak? Produktlaringizga nech pul? Buning 50 g'onni bering. 500. Bitam. Bo'lmasam Shahzod shu. Agar yana bir marta 2-3 kunlik yo'qolib ketib qolasan kulika. Dokumentimiz iloji bo'lsa tezlashtir. Beraman deyapman-ku. O'zi magazin chiqsam qo'rqib chiqaman-da, to'g'risi tushunik. Ey, sen shingmasin, normal. Qarochcha gap shu. Sizlar bo'lmasam bugun shu yerda qolasizlar. Qayman? Davay. Sizchadan ehtiyot. Agar yana bir mezaxona bo'lsam, yana bir 3-4 tasini yetalab kelaman. Qarochcha.
Yaptı işini. Yaptı işini. Yaptı işini. Ot
o'tgan safar dagovor nima edi? Qay dagovor, dagovor o'zingizga odamgarchilik bir nima deydi, odamgarchilik sifatlarimiz ham to'g'ri tushuning. O uni deydi, tuyi bir aqo demasak, bu normalni produktdan ham normal qilib kelmayapsiz. Kamchilik nima bo'ladi? Kamchilik shu pul. Pulmi? O'zingiz yetti qarzlaringiz bor bo'lasiz. Ha, yana 102 qo'lda ichmasa avans berib turing, avans beraman degandingiz-ku. Vechna boshimga problema. Qayerdan ham sizlarni topdim aishga? Olo, vaqtchi bilmayman qayerdan topib kelganman, rosti. Yomon boshimga dardlar bo'ldi. Men telefon qildim, kaza do'sta men tonma. Sen chiqdingmi deydi? Ey, mayna boshchilikda bo'l. Nima qilaydi? Seriyozmi bo'ladi? Sen kattas. Do'ston chaqirsam, sen o'sha qizga nima chaqirsang, qarochi, majlislarimiz marsh. Tamam, gapirish. Ay, ketcha. Avans qayb. Xotin meni nega sog'inadi? Uylanib ko'rmaganmiz. Ham uylanmagan bo'lsak ham ko'p narsani ko'rganmiz. Sizga o'xshab bo'lmasa ham. Shartamas yeslar. Paxtaga borib qavm tushirib kelganingiz sizdan chiqdimi? Yetkinchi yurtni kallagan foydasi yo'q. Ishni qilib pulni qilib ketish kerak. Zerikdi odam bo'ladimiz Rossiyasiga. Sovuq tushyapti, qish kelyapti. Turishga qishga bilmayman. U yerda u sharoitda yashab bo'lmaydi u yerda. Qish kerak uniki bilmadim, lekin nachani kelyapti aytdi. Tur. Chek o'tiraverma. Aleksandr aka kelyaptida. Hay. Sağ ol. Вы же сказали, что сегодня собрание, вот я всех собрал. Я понимаю, а что тут баба делает? Ну, чтобы она... Мы тут... вроде такого не договаривались. Не-не, чтобы она тут порядок наводила, а ребятам покушать приготовила. Ну, смотри, Акмал там сейчас. Не-не, все нормально. Устроите здесь не, нет? Не-не, нормально, я же здесь. Нормально? Да. И этот, смотри, я вижу, да, тут вот новенький появился там. Да-да-да. А где тут еще худощавый был? Там, он едет, едет. Скоро. Нормально все? Да-да, все нормально. Вот, работаем. Это... Что еще я хотел сказать? Я вот сейчас с дачи возвращаюсь. Ага. У меня вдоль забора, короче, там трава надо покосить немножко. Ага. Там убрать надо. Ты отправь там двоих там или троих. Ага. У вас там сейчас побольше стало людей. Смотрю, тут тоже прибрались, там, убрались. Ну, нормально. Только не косяйся. Ага. Ты знаешь, да, у моей дачи? Да, я знаю. Дача. Хорошо, как раз вот девушку отправим и из них которую. Да, вот этого отправим. Да, объясни, чтобы там это. Чтобы не накосячил. Хорошо. Чтобы аккуратно. Что надо сделать в даче? Не знаю, какие-то камушки там лежат. И там пакеты там всякие. Ага. Ну, видимо, там дачники, видишь, ходят сейчас. Сезон, понял, начинается. И травки надо убрать. Все, что они делают. И все это собрать. Потом уберут там этот. Из ЖЭКа придут люди. Ага. Соберут и уберут. Смотри. Слышу. Я деньги оставляю тебе сегодня за продукты, чтобы. Я смотрю, у вас уже побольше стало. Естественно, там за питание там этот побольше. Ага. Так, то, что вы сделали, это нормально. На следующую неделю. Короче, да. Позвонишь мне, что там сделали, как там. А я завтра дачу проверю. Хорошо. Я вопрос. Сегодня сейчас уже домой. Не, сегодня еду. Уже отправлю. Хорошо. Ну ладно, давай я тебе деньги дам. Ага. Смотри там. Сейчас видишь. Насос не работает, водичка побольше надо. И это. Мясо тоже скупление. Все. Я думаю, я понял. Это за питание и за что? И за водичку и. Да,
Ну, чтобы нормально, вас уже больше стало. Да, кстати, там ему, короче, тяжелое состояние. Домой надо в деньги отправить. Вот этот пацан. Да, да. Можно как-нибудь. Сейчас, вы сначала делаете то, что я вам сказал. Просто хорошо. Все, решаем деньги. Если вы не переживаете, чтобы не накосячили деньги, как закончат работу. Я приеду, посмотрю, я отдам. Хорошо. Не переживаю. Ничего страшного. Хорошо. Все. Ну, ладно, тогда я понял, да? Да, да. Ухазишь, вот это, да, поедем? Да, вот там, да. Ну, хорошо. Тогда я поехал сейчас домой. Завтра утром мне там, позвонишь, скажешь, что как я там сделал. Хорошо. И вопрос. Ну, ладно, давай. Все. Всего доброго, до свидания. До свидания. До свидания. Пока. Улас. Эй, доктор. Улас. Ищите ли вы меня? Да, ищите ли вы меня? Хорошо. Сам до меня аванс сурадым. А теперь буквально полный сутки аналитики аванс беремонтили. А вот планы есть, сам питание лагерей посетили. Мана, что питание дам асында 3000 рублей беремонт, и его решили. Что меня? А мана, бы холган не есть, и не пропало, питание тутурасыла. Ben düşünüyorum. Kim? Sen yaptı işsin ya. Sanam yaptı işsin. Sen bugün hocayla dağçasına borası da. Gazonla tozulaş gerekti. Kırkış gerekti. Uylarını yığıştırış gerekti. Uylarını yığıştırıp toplozak koyası da. Sen bilen sen ise bugün zavod polnusu işlerini tügat işleriz gerek. Ama eğer tügat masalarız avans olmaydı. Düşünüyorum ya. Rahmet şey oldu. Endi bolalar pitaniyada men bunga avans beryapman. Endi to'g'ri tushunasizlar, bir-birlaringizga buruchat qilib, kelishib ketamiz. Tushundilaringa? Xullas shu gap. Davay, hozir men sanga boraman. Sana ham daysizlar. Rabochiy kiyim. Qizgina rabochiy kiyim bormi? Yo'q. Yo'q, bu ishchi zo'r. Ay, shuni ham paydot rabochiy forma. Ha, men bunga rabochiy kiyim olasam. Yirtayding o'zi. Короче, хоть генега рабочий кейм овер осан, что деньги, субош ходер осан. Все, давай. Чеке. Сам бути, бу, китам. Давай. Блин, давай, блин, бармон пишем, бармон пишем. Озу, жуна на втрю. Сань, ют, сань, ищем овер. Гуне, юля. Моя мапа на кичи не волнен. Качан пенсал ютубе. Мангюс, аванс, паванс, керемас, иди. Zaten yiyip içimiz diye baka yani şu yiyip kesip duramıyoruz. Günge. Gün hakkı. Atroflarni ham? Ha, atroflarni ham bir bunday odam o'tiradigan qilib chiroyli qilib qo'yasizlar. Endi bu tarafga aliz uncha odam kirmaganda hali. Tushundilaringa? Savollar bormi? Yo'q, taraflar o'zimizniki. Yo'q, u taraflarga shart emas, faqat mana shu yerda bir odam so'rab qilinglar yetadi. Xo'pmi? Davay. Bola bo'lmasam aloqadan telefon qilasan-a, yesi ishlamasa ishlarni tugatib, sizga telefon qilaman. Ha, shu. Ishlarni tugatsang, keyin
богата, магите ли бъдат? Ага, бро, на кире го хоса, сега е тук. А, магите хона да го нам. Телефон са нега и така завод. Давай, Болла, Салзот. Давай. Давай, Сино. Утре че роля класа и орна. Май. Махи. Начални кетте, ислам хабар хорлик. Шарвай, джоле тайор. U xato qildi. Bizni yoki uning uchun o'rtaga tushib xo'jayinni aldaganimni o'ylamasa ham, hech bo'lmaganda norasida gudakning har gal dadajon, dadajon qachon kelasiz deb yig'lagani yoki bo'lmasa eshikki intizor ayolning ko'z yoshlarini bir bora o'ylab ko'rmadi. Ularning hammasini bir ko'chadan topilgan fohisha qizning nozu ishvalarga almashdi. Qarab borgandan keyin yana to'rkimadi, u bu demadi. Xo'jayin, qizig'imi sizga bir oydan buyon dokument berganingiz yo'q, men oyligingizdan kelsam deganim yo'q-ku. Bilan shu xato bo'ldi. Oyligingizdan qaytib ser. Qarachi, kulora. Uzi aytib kulga ketadi. Qarachi ketdik, razva ketingiz. Sen bu singlimiz komlana. Otin qaydamisizlar shu? Seradiki. Qarachi, Shahzod. Kunam kech bo'lib qoldi. Bo'lmas. Mamma! Mamma! Bing up rather than Mrs. Sanger for me! Kunam kitchen hall. Ah, the meculado! The meculado! What do you have these two issues? Yeah, boil a bit of that correct, you're all right. I'm not going to make it. I'm not going to make it. I'm not going to make it. I'm not going to To'g'ri, prosta sizni tushuning-da, ikki ko'rik oylik, nima sizni bitiruvchingizga ikki ko'rik arzimaydi. Sen ikki kun yo'qolib ketganing oyligingni nima qilay, kelsan? Assalomu alaykum. Amma ayt. Kulma, iltimos, kulma. Serioz chiqaraylik. Kulvoryapman-da, jo'ra, basharangga qarasam kulvoryapman. Basharam, bizni qo'yam masalan. Hezalak berma. Bo'la, bo'la. Ikki kundan boshlay. Bo'la, to'xta. Bo'ladi. Bitta bachqin kulgan kunlar. Kulgan kun. Davay, ketdik. 1 2 3 ketdik. Qarach. Savod. Kunam kech bo'q. O'shlarga kech bo'lib, og'zingga kelsana. Ay, ya bo'la. To'xtang, boshla. Ey, bo'la shuni. Do'stlar, men aytay, boshla, to'xtang, kunam kech bo'lib qoldi. Bo'la, davay. Bir kuch ketdik, ha. Kulmadi, va? Ay, blyad. Ha. Ichki xotirjam. Ichki xotirjam bo'ldi. Qarach, Shahzod. Kunam ket. Blyad. Ha? Astagfirullah deb gapiradi. Bo'ldi. Bo'ldi. Men shunda chiqaraman, onasi. Keling, boshlar. Bo'ldi, to'xtab tur, bo'ldi, ana shuni chiqarmasam qilmaymiz. Bo'ldimi? Bar kuldim. Kulmay tur, joray. Tamam. Ha, u jaray silishga prikol qilmadi.